Birlashgan Millatlar Tashkilotining 2030-yilgacha erishilishi lozim bo'lgan 17 barqaror rivojlanish maqsadlaridan 7-inchisi etib, barchaning past narxlarda ishonchli, barqaror, zamonaviy energiya manbalariga ega bo'lishini ta'minlash belgilangan. Jahon hamjamiyatida energiya resurslariga bo'lgan talabning yildan-yilga oshib borishi fonida ushbu maqsadga erishish uchun barcha sohalarda tejamkor texnologiyalarni joriy etish dolzarb masala bo'lib qolmoqda. Mamlakatimizda ham iqtisodiyotning barqaror o'sishiga erishish, aholi farovonligini oshirish yo'lida yoqilg'i energetika tizimini rivojlantirishga qaratilgan strategik loyihalar amalga oshirilmoqda. Energiya tejovchi texnologiyalarni keng joriy etish esa davlat siyosatining hozirgi bosqichdagi asosiy yo'nalishlaridan biri bo'lib qolmoqda. Energetika vazirligi tomonidan bugungi kunda mavjud resurs hisobidan hamda ishga solinmagan salohiyatni jalb etish orqali energiya samaradorligini oshirish bo'yicha keng qamrovli ishlar amalga oshirilmoqda. Barchamizga ma'lumki, har qanday energiya resurslari samaradorligiga erishish uchun eng avvalo iste'molchilar energiya sarflovchi jihozlarning zamonaviy, tejamkor hamda xavfsiz bo'lishini ta'minlash lozim. Biroq bugungi kunda respublika bo'yicha qariyb 1 milliondan ortiq aholi xonadonlarida avtomatik boshqaruv tizimiga ega bo'lmagan ayrim holatlarda nostandart isitish qozonlaridan foydalanilmoqda. Natijada aholi o'rtasida is gazdan zaharlanish holatlari sodir bo'lib, nostandart gaz jihozlaridan foydalanish esa har bir xonadonning o'rtacha 10-15% tabiiy gazni ko'p iste'mol qilishiga yoki bir mavsumda qariyb 700 ming so'mgacha bo'lgan mablag'ni ortiqcha sarflashiga sabab bo'lmoqda. Bundan tashqari, respublika bo'yicha ko'p qavatli uylardagi 481 ming xonadon markazlashgan issiqlik ta'minotiga ega bo'lmay, isitish uchun gaz plitalaridan foydalanmoqda. Ushbu holatlar hayot uchun o'ta xavfli bo'lib, insonlar salomatligiga salbiy ta'sir etmoqda. Xo'sh, ushbu muammolarni bartaraf etish uchun qanday ishlarni amalga oshirish lozim? Bugungi kunda yurtimizda energiya tejovchi uskuna va jihozlar bozori qanday shakllangan? Ularni xarid qilish va o'rnatish bo'yicha iste'molchilarga qanday preferensiyalar berilmoqda? Past daromadli aholi qatlami zamonaviy gaz qozonlarini o'rnatish imkoniyatiga egami? Ushbu masalalar bo'yicha Energetika vazirligining maxsus shtabi tomonidan joylarda o'rganishlarni olib bordi. Bugungi kunda respublika ichki bozorlarida mijozlarga zamonaviy isitish gaz qozonlarini xarid qilish bo'yicha to'lovlarni joyida amalga oshirish yoki ma'lum foiz hisobiga 12 oy davomida bo'lib to'lash shartlari bilan taklif etilmoqda. Bunda o'rtacha quvvati 24 kilovatt bo'lgan ikki konturli isitish qozonlari naqd to'lov asosida 6.7 million so'mgacha yoki 1 yil davomida har oyda 680 ming so'mdan bo'lib to'lash shartlari bilan 8.2 million so'mgacha sotilmoqda. Bitumen kotellari Olmoniya mamlakatida 1917-yildan beri ishlab chiqariladi. O'zbekiston mamlakatida 15 yildan beri savdolari olib boriladi. Hozir mana 1 yil bo'lib qoldi. 1 yildan beri o'zimizda ishlab chiqarilyapti 12-24 kilovatlilari. Bu kotelimiz o'ta aqlli. Aqllilik darajasi nimadaki, xonadoningizda uyda bo'lmagan kunlaringizga uy haroratini ushlab turadi xolos, uyingizga kelishingizga bu sizga yetarli darajadagi issiqlikni yetkazib beradi. Hozir ko'rib turganimiz 2 konturli Wisman gaz kotli, ya'ni xonadonni, o'sha binoni ham atablinyasini isitib beradi, ham hammom oshxonaga suv yetkazib beradi. O'zini himoyalash tizimlari bor, ya'ni ma'lum bir yillar o'tgandan keyin tiqilib qolsa, u 100 gradusga chiqqanda qizib ketishi oldini olish uchun mana bitta kotlni o'zini o'chiradigan zashitalari bor. Xo'p, undan tashqari yer qimirlaganda ham kotel o'zini o'zi o'chiradi. Bu kotellarimizning quvvati boya aytib o'tganimdek 12 kilovatdan to 34 kilovatgacha. Yana buni yaxshi tarafi ko'rib turgan bo'lsangiz, ko'rinishi oshxonadagi mebel oralig'iga joylashtirsa ham bo'laveradi. Ya'ni xohlagan joyda uy ichida qo'ysa bo'ladi. Xo'p, keyin kotellarni ko'rib davom etamiz bo'lmasam. Yana bizda konditsionli kotelimiz bor. Konditsionli kotel. Bu oddiy traditsionli koteldan farqi nimada? Bu past temperaturadagi gazda ishlagan paytda sizga 2 barobar ekonomika beradi. Ya'ni
Dimoqotdan chiqib ketayotgan issiqlikni par holatida yana qaytib teplobmennikka ustiga olib tushadi-da, o'sha teplobmennikda kondensatdagi energiyani ham o'ziga olib oladi. Xo'p, bunda yana qulaylik tarafi nima? Bunda lambda prokontrol bor. Bu nima degani? Bu havoni gaz bilan aralashtirib garelkaga beradi. Bir kuba gaz yaxshi yonishi uchun 12 kuba, 11 kuba havo kerak bo'ladi. Bitta dens kotellarimizni internet orqali boshqarsa ham bo'ladi. Undan tashqari pogoda zavisimi uskunalari bor, ko'chaga o'rnatib qo'yib, ko'chadagi ob-havoga qarab o'z haroratini o'zgartira oladi. Va boshqa kotellarimiz ham mana Vitadens 101, Vitadens 200 kotellarimiz bor. Buni qancha nomi yuqorilashgan sari afzalliklari ham oshib boraveradi. Vitadens 111 da ichida kosvenni boyleri bor. Ya'ni oddiy kotelimizni Vitapent modelimizni 24 kilovatligi GVS'ga, ya'ni issiq suv minutiga 11.7 litr issiq suv beradi. A buni ichida 40 litrli boyleri bor. Ya'ni komfort yarata oladi. Agar siz 2 nuqtani birdaniga ochadigan bo'lsangiz, ikkala nuqtaga ham bir xilda issiq suv yetkazib bera oladi. Undan keyingi modellarimizni Vitadens 200. Bu modellarimizni modulyatsiyasi katta birinchidan, ikkinchidan internet orqali boshqarsa bo'ladi, telefon orqali va boshqa-boshqa qulayliklari bor. Modulyatsiya nima uchun kerak? Modulyatsiya degani o'z kuchini yuqorilashtirib pasaytira olish. Agar yuqoridagi yozuvlarga ahamiyat beradigan bo'lsak, Vitapent modelimizda Vitapent 100 da 24 kilovatligi 8.5 kilovatgacha o'z kuchini kamaytira oladi. Vitapentda 34 kilovatligi 13.8 gacha o'z kuchini kamaytira oladi. Mana bu yerda yozilgan Vitadens 100 da 35 kilovatligi 5.9 gacha kamaytira oladi. Bu nima uchun kerak? Kotel o'chib qolmagan holatda qanchalik o'z kuchini kamaytirib ishlasa, buni umri shunchalik uzoq bo'ladi. Shuningdek, Wisman kotelda yo'nalishida mana bu yerda Vitaplex modellarimiz va Vitakrasal modellarimiz bor. Bu asosan promishlenniy kotelda bo'lib, Vitaplex modeli jaratrubniy kotel hisoblanadi. Xuddi traditsionniy qatoridagi kotel. A Vitakrasal modeli bo'lsa, Napolni Vitadensga o'xshagan kondensatsionniy kotel, ya'ni o'zida kondensat ko'p ajraladi. Past olovda yongan hisobiga kondensat ajralib, o'shandan ko'proq energiya ola oladi. Bularning quvvati mana Vitaplex modelimizda, Vitaplex 100-200 modellarida 90 kilovatdan 1950 kilovatgacha, Vitakrasal 100 modelimizda 80 kilovatdan 320 gacha 200 modeli bor bunda. U 640 kilovatgacha o'z kuchi bor. Mana endi keyingi qozonlarimiz ko'mirli qozonlar. Ya'ni gaz yetib bormagan yoki bo'lmasam elektr quvvati bo'lmagan joylarda bu qozonlarni ishlatsa bo'ladi. Ya'ni yoki bo'lmasam teplitsalarda, hozirgi kunda teplitsalarda kimdir gaz yetmayapti deyishi mumkin. Ana o'sha joylarda ko'mirli qozonlarni ishlatsa bo'ladi. Bu qozonlarimiz soatiga 7 kilo ko'mir yoqadi. 31 kilovatligi va 71 kilovatligi bor. Buni yana undan ham boshqa qulaylik tarafi ko'mirdan tashqari buni dizel yoqilg'isi bilan ham ishlatsa bo'ladi. Pelletli qozonlar, ya'ni pellet yoqilg'isi bilan yoqiladigan qozonlar hisoblanadi. Gaz yetib bormagan, elektr quvvati yetib bormagan joylarda shu qozonlarni ishlatsa bo'ladi. Xonadonlar va boshqa-boshqa issiqlik kerak bo'lgan joylarda atopliniya sistemasi uchun, GVS'lari uchun to'liq o'zining xizmatini ko'rsata oladi. Undan keyingi qozonimiz ham xuddi boshqa qozonlarimizga o'xshagan qattiq turdagi yoqilg'i bilan, ya'ni o'tin bilan va dizel yoqilg'isi bilan ishlatsa bo'ladigan qozonlar hisoblanadi. Gazsiz va elektr quvvatisiz sizga to'liq o'zining issiqligini bera oladi. Shuningdek, bizda mana Royal quyosh suv isitgichlari mavjud. 2017 yildan beri o'zimizda O'zbekistonda Nemetskiy texnologiya asosida ishlab chiqarilyapti.
Bu quyosh suv isitgichlarimizning afzalli taraflari juda ham ko'p. Ya'ni qishda agar 20 gradus sovuq bo'lgan taqdirda ham kun davomida 4 soat 5 soat quyosh chiqib bersa, keyingi sutkagacha, ya'ni quyosh chiqqunigacha sizga issiq suv bilan ta'minlab bera oladi. Xo'p, bu quyosh panellarimizning yuzasida prizmatik oyna, ya'ni bu prizmatik oyna quyoshni 95% energiyasini o'ziga hazm qila oladi. Buni tagida selektivni pokritiyali absorber bor. Siz qaysi naporda suv beradigan bo'lsangiz, xuddi o'sha naporda issiq suv olishingiz mumkin. Xo'p, bu mahsulotimizda 3 yil to'liq kafolatga ega, tan narxi 6 million 800 ming so'mni tashkil qiladi. Energetika vazirligining maxsus shtabi tomonidan joylarda yoqilg'i energetika resurslaridan oqilona va tejamkorlik bilan foydalanishni tashkil etish bo'yicha ishlar davom etmoqda.